3D-kom yana e'tiboringizga. Bu safar videolarimizda sizlarga Blender Sculpting bir necha qobiliyatini sizlarga namoyish etmoqchimiz. Eng asosiysi bu Blenderda, masalan, agar jism bo'ladigan bo'lsa, Blenderda Dindapo degan bir qobiliyati bor. U qobiliyat shunaqa imkoniyatga egaki, segment qo'shib berish imkoniyatiga ega. Rahmat. Segment qo'shganni hisobga olgan holda xohlagan joyimda xohlagan narsani agar men chizsam, o'sha narsani menga hosil qilib, yasab chizib beradi. No, yasab chizib bermaydi, to'liq segment qo'shib beradi. Ma'lum bir instrument, uni nastroykasi, masalan, kerakli nastroyka tanlagan agar men o'pish qilmoqchi bo'lsam, menda o'sha osongina o'sha yasoqchi o'tgan narsamni yasash imkoniyatini beradi. Ko'rganingizdek, bu aynan instrument qanday bir dumaloq doira, bir o'yilgan shunga o'xshash narsalar uchun bir maxsus instrument desam bo'lmaydi. Mebel sohasidagi o'shani aylana kirgan chiqqanlarini bir idealni bir qiladigan instrument. Masalan, Blenderda yana bunaqa o'zini shu bo'yaydigan, chizadigan hamma narsasi bor. Shu misol uchun hozir bundagi instrumentlarning juda ko'pi qo'shni programma nima anaqa ZBrush butkul o'rnini bosatsa, uncha muammo bo'lmasa kerak. Shu kerakli joylarini yozib, buni ham favlantda kerak joyini nastroykasini to'g'rilab chiqsa, shu hamma kerak narsasi ichida mavjud. Kesadigan bo'lsa, kesadigan bo'lsa, hamma narsasi bor. Вот. Xo'p, masalan, nima yasab ko'rsatsak bo'ladi? Masalan, kelaman, bitta instrument ko'rsatayman. Bitta instrumentdan foydalangan holda bitta narsa yasab ko'ramiz. Xo'p, aytaylik, mana shu instrumentni tanlaymiz, hajmini ko'taroq qilamiz. Shuni masalan, bu tipa qismini o'ynatib, biron bir narsani yoki bir jismni tepa qismini hosil qilsa bo'ladi. Masalan, kapitel agar bo'lmasa, ozgina yana biroz mehr bersa, kapitelni osongina hosil qilib qo'yamiz. Bu kapitelni hosil qilmaydi, tayyorlab qo'yamiz degani bu 5-6 soatlik ishni bir soniyalarda bajarib qo'yish imkoniyatiga ega bo'lamiz hozir. O'zingiz ko'rib turganingizdek, bu nimadir bunaqa murakkab emas, yengil, shuni bosib, kerakli sonni tanlaymiz. Nastroyka to'yiz qilamiz, sonni tanlaymiz, beramiz, voilà. Jism hosil bo'libdi. Albatta, buni ham bitta yana tiniqligini o'zgartirish uchun bitta ko'paytirishimiz kerak, ammo bu qanchalik soni ko'p bo'lsa segmentlarni tushunarli, kompyuterni ozgina og'irroq ishlatadi. Shunga hozir men 6 emas, 8 tanlayman deb. Nima kerak jism bo'lsa, shu yerda hozir inshaalloh yasaymiz. Tak, root tanlaymiz. Yumshatamiz. Xo'p, yana nima yasasa bo'ladi undan tashqari? Tak, aylantiramiz, aylantiramiz. Tak. Masalan, yana bir qaysidir opetdagi nimadir naqshga o'xshash, naqshsimo bir jismlarni ko'rib turganingizda Mashallah, juda ham yengil, oson yasalmoqda. Ortiqcha mashq qilmayman. Nastroyka shu to'g'ri, nastroyka qo'yman. Qatki nima o'sha beriladi. O'sha kuchi, soni, qanchalik kuchli berilishi, berilmasligi. Bo'lib hosil bo'lgandan keyin o'sha to'g'rilab chiqamiz-da. Ya'ni qat'i tekis bo'ladi, tekis bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shu kabi narsalarni o'shib chiqamiz. Masalan, buni ko'tarishtirsa bo'ladi. Masalan, bunda yana xuddi shu instrument orqali bir yog'iga bir ishlov berib, ikkinchi yog'iga bitta qanaqadir ishlov berib, uchinchi yog'iga nimadir ishlov berib, o'sha nima deydi, uni bunga, buni bunga, buni aralashtirib, umuman boshqa narsa yasab qo'ysa ham bo'ladi, masalan.
и бу куротганингизде бу кабы нарсалар унака нереалдык катта вакыт алмайпты. Шуну басабыз. Келели жай и келели томонга карап айлантырабыз и мына инструмент шунака, шунчо мынака нарса алсак берет. Чунали, что надо такой светлый нас из-за чего, просто что это утром шлишь кек. Леген асосы, оно мебель сохаста, и на самом деле, что мы можем ухшать, дисим лишь коп чурида, и еще коп дисим лишь чурида, и чем нам накаги, накшлям накаги белгилена, а и на самом деле, айна, мы вообще корнешь таки нарзалена, а сам где нахасал хпой собрали. Ну, корнизм, мы накаги, как я вахтам, я поймаю, но мы где, талимас, келели там, где рендерляды, не контролируйте нас, хасал тут. Я нам нака. Шкелет, нака. Козы якумли на фонда тамалария, мовжут. Да, так. Так. Ага. И вот, парнече клик, и вот за автоматик, равишта. Все наше санахасан кабер макта. Да, я выйдем тоже, друзья. Хоп, енді бұл қанақ көрінішті болады. Сегмент өткенде, сегмент өткенде бұл мұнымын қанақ көрінішті болады. Сегментлер әлбәтті бұл өтті көп емес. Ну, амма бұл турген сегментті кәмейтірші әкер істеселі өзі кәмін, ең әйім кәмейтірші істесем, тозы ремешері бар, өзі үші қыберді, фақат нұқы бұзып қой берді. Нормал мәп бап үшлейдігерлеріне етібар еке, бұл жүді әм бір нәмә дейді құлей. Лекен әмі қазы воксел сайыз кәметірсен, бұл сәл сұфатлы, біраз сұфатлы рақы өзгәтір береді, үшінді бізді әмі тор бір чейін қасыр береді. Ну, әмі тор үшін етсем, әвәлге әсілген режимне әм, көп емес өтті сәні қалап сегментлі полигонлі. Шынға әкер мәні студан қазы мүнге нақы берсен, тұр бұсымыз бұқшы кәмір, сұмыз жүмшесіш береді Ха, әлбәтті, дастор. Яқшы көл, ама үнімен бағылары иоқ емес, бағылары мағжуд. Енді бұл көз жұмсы болады бағылы, қанақа, кәм тұрқат қалышы, башқа қалышы. Аз башқаттан қыламыз, көпті ішіміз. Бізі өзімізі ең қоблемі әткәп көт қозу аламыз. Тіп-тіп, мәмін сеге. Скульптим өткі өтамыз. Дин топон яқамыз. Окей, 12 мыс, 8 тұрсы, смус. Окей, крамыз, инструменталиміз. Оп, и кет. Енді башқаттан бір нәрсе қорамыз. Тәк оламыз, қашетірамыз көттір алып. Қашетірсеген болады, кішкенгені болы шартаймыз. Қат оладыған болсы, ұян болады. Ама көттеге өзі кәмтір. Біраз қиналы башлады. Шүнші болырса? Ай, болады шүнші. Окей. Так. Масалан, шу турушида, агар ман ремеш қиладиган бўлсам, сал камроқ осонди. Окей. И... Ага. Ремеш. Вот. И музыка, мунақа турбурчи. Мунақа турбурчи кўринишди. Материал, анақа, жисм тайёрлаб беради. Энди ҳозир шунга ман агар жұмшаты береді, я мысалған тұрбысымыз мысалады нәрсі берсем, нақы береді. Көртіргенізде бұл қамма үшінен тоғырланмаген нәрсалар білін білдіғы берді. Әлбәтті бұл яқымлы инструмент. Окей. Ну, әгер үшілі беріші істесі, ең арқи қайтшымыз мүмкін. Қарап, ең скульптинге басып, жұмамында скульптинге тәліп. Дәлші бұл және өзгәтіршіп Құртүргенізде мұны ұзғатып тәшәші жүйші көбешілі секундлі уақыт деп қоймейді. Бұнарасы оқымасы ұзғатырған көркенде бұзылып кетті, бұзылып кетті, оған бұл кетті қалды. Енді бұнарасы яғазар есәш көрінің көрамыз. Нама қысы бөлетті, келелі бұты бұнарасы қып көрелі. Так, мысалы, шу. Біз үшіна скульптинға ботамыз,
din topini yoqamiz. Okay. Tak, bizga simmetriya qatdan kelyapti. Bu yerdan ekan yo bizga y kerak. X o'qib o'chiramiz. Shunda bunaqa bo'ladi. Okay. Masalan, mana ko'rib turganingizdek, murakkab bo'lgan jismlarni o'sha naqsh bo'lma narsalari osongina hosil qilib yig'ib qo'ysa bo'ladi. O'shani karniz bo'lma, karnizga bo'lma. Boshqaniki bo'lma, o'sha qarash nuqtadan to'g'rilab, tam shu yasab-yasab hosil qilsa bo'ladi. Misol uchun. Yangi tepa ko'rinishga o'tib olib, o'zi umuman faqat вообще tepa ko'rinishga o'tib olib, tepa ko'rinishga o'tilib, tak masalan. Tepa ko'rinishga o'tib, polni o'zgartirsa bo'ladi, tak nastroyka ozgina qilishimiz kerak bo'ladi. Biroz nastroyka qilmasa, hozir bu buzilib ketib qolish ehtimoli bor. Imamini ozgina ko'paytiramiz. Okay, endi uni o'zgartirib naqshimizni yasaymiz. Xo'p, bo'ldi, bunday bo'lsin. Oyoq qismi bunday bo'lsin. Deyi, oddi shu misol uchun jism mana bitta qaytarilib ketursin. Misol uchun bunday bo'ladi. Okay. To'g'rilaymiz, to'g'rilaydigan joyini. Tak, aha. Bu tiga bu instrumentdan chiqsa degan bo'ladi. Okay, yumshatdik. Xo'p, endi juda qattiq yumshatib olmaymiz nomiga. Endi bezaklarni berish boshlaymiz. Qaytamiz orqaga, tak, momentlar ham naqa bo'lsin. Tak, misol chiroyliroq bo'lsin. Tak, filofi kramas, uni o'zgartiramiz. Root. Kuchliroq va sifatliroq inshaalloh beradi. Ishni sal ko'paytiramiz-da. Tak. Aha. Так, аналарни тўғрилаймиз. Ручной бўлғи. Айтмоқчиманки, автомат эмас, компьютер ўз қойимиз, ўз ўқчамиз. Окей. Ҳамад кириб қолган жойини кўтариштирамиз. Так, ҳамад дискарса. Так, кўтариштирдим, кичиклаштирдим. Дискарса гейка. Qattirish bo'rti chiq. Aha, kichkina joylarni esa unda ochamiz. Unda ochamiz. Okey, tak. Ishlov berishda davom etamiz. Endi hozir esotgan narsamiz ham taxminiy narsa, unaqa aniq narsa emas. Просто имконетта сізге көрсетіп беріш мақсатыда қазір бұны қуатып қалмам. Так, так, бұл тоже сумма өзір келе. И мамыт кейім. Мәші тазым нағын арыс қаламыз, қазір жұтын әжіретамыз. Так, бұл там, бүнге теймесін. И бұлдан бүл бүлігем теймесін. И бұл қиям теймей қой қосын. Еще тоз. Теперь посмотрим, где вас. Ага. Вот так. И кубегит. Так, талимус и... Вот так. Масалан. Ну, шо, инд сегментами декорамус. Так, сегментлар куб. Segmentlarni bir yo'la qilishimiz kerak. Hozir bu qaytaraman, bu sal taxmini yasalyapti, tak mehr beriladigan bo'lsa, tushunarli joy, chiroyli narsa qilsa bo'ladi inshaalloh. Din topib o'chiramiz, remesh bosamiz. Tushunarli, kam aytirishimiz kerak, remesh. Va tak, qo'shilib ketibdi. Cha yaqin qo'yamiz o'zi ham bor. To'xtaylik, qaytaylik deb. Mash qismini esa pastga tushiraylik. Так, посрать душ. Так, соль, кичина ра. Окей. Окей, машалла. Так, ну, клянусь, вот, да.
Segmentlarni bir yo'la qilamiz. Tagdin topib o'chiramiz, segmentlarni kamaytiramiz, ramish. Hatto fatmamcha yana qo'shilib ketib qoldi. Tag kamaytir ketar. Mashallah. Idealni qilibdi-yu, faqat baribir qo'shilib ketib qoldi. Tag to'g'rilaymiz. Tag shu holda qolarsa ham bo'ladi-yu, buni o'ylab qarasa. Hamma aylandi. Qildi, endi oxirgacha qilamiz. Hop, qo'shilib ketayotgan bo'lsa yana olamiz ham. Tak. Bu qismi jim tursin. Tak, endi teskarisi qilamiz. Bu qismi jim tursin endi. Tak, bu qismini ko'taramiz endi. Tak, endi yana ramash. Jo'nchimiz. Okay, qani. Hoppa. Masalan-da. Mashin bo'lgandan keyin avazgina bunga ishlov bersa bo'ladi, u hali tugadi emas. Misol uchun shu instrumentni tanlab, ma'lum bir instrumentni tanlab, qirg'izadigan joyini dalshani qirg'izib, chiqadigan joyini undan chiqarib olib, dalshani ishlasa bo'ladi buni. Te o'zi ishlab bo'lgandan keyin, agar buni ustiga ozman turbusimizga o'xshash bir narsa tashlaydigan bo'lsam, yumshatadigan joyini yumshatlar. Masalan, shu tos to'xtaydi, ustiga bitta yumshatadigan narsa tashlaydigan turbusimiz bor. Yumshatamiz, i voilà. Xo'p, endi bunga nima narsa qilaylik? Yoniga bitta qo'shib tashlaylik. Bunga 0, bunga esa 1. I ot. 5 tacha bo'lib qolsin. Tas. Так. Ай, дискерсиге. Вот она. Хорошо. Уже раз битта кров кранас, чизона, аж атрофи газ яхт тешимиз. Так, кров. Чизота лимас. А, на турок. Ай, грикока. Окей, энда мы сэлна kamroq ko'proq qilamiz. Tak. Bu mana ketursam. Tak. 90 gradus. Okay. Tak, endi uni to'g'rilaymiz. Y oqi bo'yicha emas. X oqi va Y oqi bo'yicha, ikkala oq bo'yicha qilaylik. Tak, endi buni sal oldiga orqaga suramiz. Вот, и тоқта. И нам купить рамс. Эй, секин. Берел кет қоми, и нам купить. Окей, машалла, вот оно. Она шоу ходит, аллах, азбезу скульптингер, уранч, картик. Albatta qaytarib o'taman. Biroz mehr berilsa, undan ham yaxshi narsa chiqadi. No, yo'dan ko'ra. Tak, buni hozir bunday qilaylik-da. Tak qo'yibdi. Kreativni nimalar bo'lsa. Так, и... Вот так. Масана. Окей, джунали, чё, кайтар вот ама. Браз мехар белесен, дана яшнар стейлесе валида. Икен бот тасоси мақсад, ин койнатаным на курсат берешеду. Инда, мам чу чу курсату, чун тура бера олдам диген амит тама. Мана чё, дастурра, бронит. Bir necha imkoniyatini hozir ko'rdik. Albatta u ko'rgan imkoniyatingiz bilan cheklanmagan, hali bir tali narsasi bor. No, uje qolganini agar sizga qiziq bo'lsa, o'sha 3D.com o'quv kursimizga yoziladigan bo'lsangiz, sizlarga mana shu narsalarni o'rgatishimiz mumkin bo'ladi inshaalloh.
kurs to'g'risida ma'lumot deb inshaalloh biz kursga taalluqli videolarni tayyorlaymiz. O'shanda sizga podrobni, ya'ni уже detallroq etib tushuntirib, qatta nima etib ko'rsatib tushuntirib, o'shanda hamma savol va javoblarni o'sha videolarimizda ko'rishingiz mumkin bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.